Navoiy Nur quyosh fotoelektr stansiya. Bu O'zbekistondagi eng katta quyosh panel stansiyasi. Bu stansiya 2021-yil avgust oyida qurib bitkazilgan. Bu obyektimiz 268 gektar yer maydoniga tushgan va bu joyimiz taxminan 292 mingta quyosh paneli o'rnatilgan. Bu obyekt jami hisobda $110 million atrofida bo'lgan. Hozirda 20-25 yildan ortiq ishchilar ishlab kelmoqda. Bu stansiya taxminan 10 million watt ekanligi haqida ma'lumot berilgan. Masalan, 2023-yilda Navoiy va Samarqand viloyatlariga qami 576 million kilovatt-soat elektr energiya ishlab chiqarilgan. Agar stansiya yil davomida 576 million kilovatt-soat ishlab chiqaradigan bo'lsa, 1 kilovatt-soat uchun 267 AQSh dollar senti degan narx keltirilgan. Siz bir oy davomida qancha pul ishlab topadi deb o'ylaysiz bu stansiyani? Bu obyekt qanday rusumdagi panellar ishlatgan desangiz, solar ikki taraflama panellarimizdan o'rnatgan va aynan shu panellarimiz yanada takomillashgan variant hozirda sotuvimizda. Agarda sizga shunday panellarimiz kerak bo'lsa, direktdan murojaat qiling.